Assalomu alaykum, Said Bugs kanalining hurmatli obunachilari. Akalar, bugun biz Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tumani Bekobod qo'y bozoridamiz. Mana, hurmatli obunachilar. Xo'p, hurmatli obunachilar, bugungi sonlarimiz 2-may hafta kuniga shanba 2026-yil. Videomizni qo'llab-quvvatlash uchun birdan like tugmasini bosib, obuna bo'lganlar obuna qo'yasizlar. Kommentariyada otangga rahmat degan bir sana duo sizlar uchun biz mashinalarni qo'chqorlarni video obzorini bozorlarni chiqarishni davom etaveramiz, hurmatli obunachilar. Bo'lmasam shu yerda qo'chqorlarni narxlari bilan bir qator tanishtirib o'tamiz. Assalomu alaykum. Sizlarga hormang. Nechi bosh bu aka bu qo'chqor? Adashmasam aka hurmatli obunachilar. Necha javob qilsa bilmaydi, tushunamiz. Sizlarga qo'chqor narxi nechi pul ekan buni? 8,8. Qancha? 8 8. 8 million kam bor. Parodasi qanaqa? Edilbay. 8 million kam bor aka hurmatli obunachilar. Mana. Dumbalari ham hamma yo'q. Tishi nechta aka buni? 4 tish ekan. Zo'r. Telefon raqam qoldiramizmi? Sotib ketadi. Yaxshi, barakasi. Sizga qo'chqorlar narxi nechi puldan aka? Bo'ldi, bo'ldi. Akamiz bo'ldi, bo'ldi aka, tushunarli. Hepsilerini tartılmazsın. Bo'ldi, bo'ldi. Savdosi nechi pulga chiqdi aka buni? Jupiga 13 million 200 ming so'm qimmat olmasa savdosi. Mana. Zo'r. Ikkalasi ham qo'chqor. Xo'p, keyingi qo'chqorlarni o'tamiz mana. Ustaga hormang. Assalomu alaykum. Aleyküm assalom. Bular parodasi qanaqa? Arashandan. Arashan. Tozami? Toza arashan. Zo'r. Narxi nechi pul? Narxi 15 million kami bor. Jupiga. Jupiga 15 million kam bor aka hurmatli obunachilar. Qo'chqor. Qo'chqor akalasi. Zo'r. Tishi nechta? Tishi yo'q hali qo'zi. Qo'zimi hali? Shu gavdasiga? Bo'ylari 75-80 chiqib qoladi hurmatli obunachilar. Mana. Zo'r. Telefon raqam qoldiramizmi? Telefon raqam? Ayting. 93 93 770 770 80 11. 80 11 ha? Zo'r. Hurmatli obunachilar, akamizga bemalol qochib bo'ladi. Kimga shunaqangi yarashalar kerak bo'lsa, arzon variantda xudo xohlasa. Yana bormi tobini qiladi? Bor, bor, bor. Tagi serob. Serob. Dastlabkasi ham bor. Bor. Qayergacha? Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab 5 bilan. Zo'r. Ustaga hormang. Bular narxi nechi puldan ekan? 8 million 500 ming so'mdan kam bor aka hurmatli obunachilar. Mana endi o'zimiz chiqarib. Biz o'shandan ko'ramiz. Bo'yi nechi chiqadi aka? 85, oluşuyorsa 85, 90 çıkar. Bo'ylari 85-90 chiqar ekan. Hep ko'p suv bersan Parodasichi? Araşan. Ikkalasi ham. Ikkalasi ham arasini ko'rmadi. Tishi nechta? Tishi. Hali qo'zi. Hali qo'zimi? Zo'r. Narxini nechi pulga berasiz aka? Jupiga 13 million 300 ga sotilmaydi. 13 million 300 ga sotiladi, ustiga chapcha qo'shsa berasiz, savdo bo'lsa. Nima raqam ayting? 94 94 308 308 54 14. 54 14. 14. Hurmatli obunachilar, bemalol akamizga aloqa chiqarasiz. Mana. Xudo xohlasa, bo'lgan savdosini ichida qo'shasiz ishlaymiz. Ustoga bular narxi nechi puldan ekan? Tushunmadim. Sotildimi? Qanchaga? 13 million. 13 millionga sotildi jupi. Zo'r. Maşallah. Hurmatli obunachilar. Bo'yi 1 metr plyus bo'lsa kerak. Savdosi necha chiqdi? Savdosi 7 million 800 ming. 7 million 800 ming. Parodasi qanaqa? Parodasi sariq, Hisor. Sariq. Bo'yi necha chiqadi? 87. Bu 90 chiqaradi. Kilo 100 kilo chiqdi. Kilasi 100 kilo chiqdi, ha? Zo'r. Hoji bobo, Yetti million yetti yuz chiqdi. Endi o'ganda keldi 85 dan ham beraman. Qaysi bir savdo bo'lsa bo'lyapti aka? Hammasi. Nechi pulga? Nechi puldan chiqyapti? Ha? Nechi puldan chiqdi? 82 mingdan. Ana qo'ti yo'q mı? Tarozigami? Ha, tirigicha, jo'ni bilan. Taroziga 82 ming so'mdan chiqdi. Ertaga bo'sh vaqt bo'ladi. Barakasi nechi pulga chiqdi ular aka? 11 million 600 bo'lishdi. Jupiga? Mana o'zini 62 kilo. Zo'r. Barakasi. Qo'chqorlar nari nechi puldan ekan tog'a? 6,5 milliondan bo'ldi. Qanchaga? 6,5 milliondan chiqdi narx, ha? Bu qoranchi? Qo'shganga sotamiz. Qo'shganga sotasiz. Uchalasi ham 6,5 milliondan chiqdi, hurmatli obunachilar. Ha. Telefon raqam aytingchi. Telefon raqam ayting. Seni sotiladi, ha? Xo'p, hurmatli obunachilar, shu yerda videomizni yakunlaymiz. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Bozor yonyapti, xudo xohlasa.